Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana man kardio, ya'ni 1 soat yengil yugurish. Sog'lom yuraman degan odamlar uchun, vazn to'g'irlayman degan uchun haftada 2 kun kardio maslahat beraman. Trenerlik sohadan kelib chiqib maslahat beraman. Hozirgi kunda meditsina ko'p insonlarga yuringlar deb maslahat beryapti, ya'ni yurish kerak, ko'proq miqdorda yurish kerak. Men sizlarga shuni aytaman, to'g'ri, yurishni ham foydasi bor, lekin yugurishda zo'r foyda bermaydi. Yugurish kerak, inson quvvat yetguncha yugurish kerak, haftada 2 kun. Albatta kardio qilish kerak. Shunda 60 ga kirganingizda ham sog'lom bo'lib yurasiz. To'g'ri, sog'liq Alloh tomonidan berilgan ne'mat. Kim nima bo'lishini ertaga bilmaydi, lekin sababini qilsa, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Kardio qilinglar, akalar. Yurishdan ko'ra yugurishni foydasi ko'proq. Yurishni foydasi juda ham kam. Chunki odam yugurganda qonlar qiziydi, ya'ni isiydi. Qon isigandan keyin qon suyuqlashadi, suyuqlashgandan keyin aylanish, sirkulyatsiya, qonni sirkulyatsiyasi zo'r bo'ladi. Shunda immunitetlar yaxshi ishlaydi. Uncha-uncha kasallikni Alloh taolo insonlar shunaqa yaratgan, o'zi yengadi. Любой kasallikni o'zini immuniteti, o'zini tanani kuchi o'sha kasalliklarni yengib yuboradi. Shuning uchun sizlar harakat qilishlaring kerak. Sizlarga maslahatim, haftada 2 kun ishim qolib ketdi, charchadim, uyda bu uyda demasdan, bahona qilmasdan 2 kun kardio qilinglar. Xohlanglar kechqurun, xohlanglar ertalab, xohlanglar обед da, farqi yo'q buni. Yugurish qanaqa? Juda ham tez emas, juda ham sekin emas, o'rta miyona, bir tekisda kuchni taqsimlagan holatda yuguriladi. Shunda bomba результат bo'ladi. Akapani 60 ga kirganda ham sog'lom bo'lib yurasiz. Hammaga maslahat. Go.